حصل صالح صالح يقول ها يجي جدا kameraga qarayapsizlar bitta bir biringizga qarab keyin bu yoqqa qarab turib yechib turib bir biringizga qaraysizlar otib yuborasizlar mana kameraga qarab turib otasizlar tushundinglar ketdi bitta bir biringizga qaraysizlar oxiriga qarashinglar yana bu yoqqa kameraga qaradinglar yechinglar bir biringizga qaranglar kameraga qarab turib otinglar qo'linglar yo'q pul yubordingiz xuddi shu narsani paxtaga berib Alisher Qurmen ketdi bir biringizga qaraysizlar yana kameraga qarayapsizlar yechinglar bir biringizga qarab qo'yasizlar kameraga qaranglar otinglar stop boshqa takrorlaymiz kulyapsiz siz yuzingiz kulib turibdi yuzingiz borku kulib turibdi yo ana holatni beringlar uchta epizod ko'rganinglardagi holatni bermayapsizlar ikkalavinglar his qilmayapsizlar u narsani yo yuz kulib turibdi o'zingiz kulmayapsiz yuz kulyapti umuman qildingiz yo'q hozir allohga shukr aralashdingmi sizga kameramator nachiring bir biringga qaradinglar yana kameraga qaradinglar yechinglar bir biringga qarab qo'yasizlar bo'lib kameraga qarab turib otinglar endi bunga aralashaolmayman ishlaymizlar kameramator nachiring qaranglar bir biringlarga boshqatdan qaranglar bir biringlarga yana kameraga yechinglar bir biringlarga qarab qo'yinglar charchagan kameramator suyanib o'tirib olamiz nachilik ketdi bir biringga qarab qo'yasizlar kameraga qaraysizlar maskani yechib kameraga qarab otinglar bir biringga qaramanglar mayli stop hammani olaylik mayli aka otishganligini olaylik bo'ldi hammani olaylik bo'ldi qolganlarini bo'pti ho'p rostdan bo'l maskani yechib otishinglar yo'q ha qo'lni turibdi otishligini bo'l shundoq kamayib ketdi ha bo'lmasa hozir ertalab kechib stop kameramator nachilik rahmat juda tezlik bilan qayerdan keldingiz shohruxxon yoniga bordingiz anaqa bunday qilib yuborsa ham bo'ladi rasmga olib borsa ham bo'ladi qo'l tushirib turingda qarang qaraymiz
Yana bitdi. Chutka chukada. Rasmga shunday qo'yib borsa ham bo'lar ekan, YouTube'da nima.